Tabiinlar hayotidan qissalar. 22-chi qism. Hafsa bintu Sirin. Ulug' tabiin Muhammad ibn Sirinning opalari tabiin ayollarning buyugi Hafsa binti Sirin, Madinai Munavvarada Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemning shaharlarda dunyoga keldilar. Bu ikki opa-uka ulug' tobiinning bolalik chog'i mana shu nurli shahar ko'chalarida sahobai kiromlar va boshqa tobiinlar orasida olim sahobalarning ilm majlislarining markazi bo'lmish Masjidun Nabaviyda o'tdi. Bu ikki ulug' tobiin ana shu ulug' zotlardan ilm o'rgandilar. Keyinchalik bu oila Iroqning Basra shahriga ko'chib ketdi. Nima bo'ldi Muhammad? Tezroq yursang-chi. Karvondan qolib ketyapmiz. Madinai Munavvarani tashlab ketgim kelmayapti. Nahotki shunday shahardan ko'chib ketyapmiz, otajon. Madinadan ketayotganimizga meni ham qalbim vayron, ukajonim. Alloh taolo Qur'onda u zot sizlarga yerni bo'ysundirib qo'ygan. Uning turli joylarida yuringlar, rizqidan yenglar. So'ng qabrdan chiqib borish ham uning huzurigadir degan-ku. Allohning yeri keng. Ajab emaski, Alloh bizning rizqimizni o'sha yerda qilgan bo'lsa. Barakalloh, Hafsa qizim. Sal tezlashib, karvonga yetib olaylik. Bo'la qolinglar. Qizim, hozir nimani his qilayotganimni bilasanmi? Yaxshilikdir, otajon. Ko'nglim sezib turibdi. Alloh taolo bu safarimizni xayrli qiladi. Bilaman, sizlar ilmga rosa chanqoqsizlar. Mana shu ilmga tashnalik sizlarni borgan joyimizda sharafli qiladi. Inshaalloh, sharafli qiladi. Tayyorlaninglar. Hozir safarga otlanamiz. Men borib bolalardan xabar olaychi. Onang bilan men orqadagi tuyada bo'lamiz. Ha, safar duosi esdan chiqmasin. Lekin Hafsa ham, ukasi ham Madinai Munavvaradan ketayotgani uchun xafa edi. Otasining so'zlaridan keyin Hafsaning ko'ngli biroz xotirjam bo'ldi. Keyinchalik otasining aytgan gaplari qanchalik to'g'riligi ma'lum bo'ldi. Xullas, Muhammad ibn Sirin Basraning ulug' olimlaridan biri bo'ldi. U nafaqat Basraning, balki butun ummatning yetuk olimi bo'ldi. Hazrat, mana bu oyat qanday o'qiladi? Shuni bilmay turibmiz. Bu sohada mendan ham yaxshiroq ustozni aytaymi sizga? Kim ekan? Opam, Hafsa bintu Sirin. Hafsa? Eh, yoshlar. Yoshlik davrini g'animat bilinglar. Yoshlikda solih amal qilib qolinglar. Ustoz Hafsa, bizga ham sabr haqida nasihat qiling. Xo'p, unda sizlarga o'g'lim Huzayl haqida aytib beraman. Uning bir sog'in tuyasi bor edi. Har kuni ertalab uni sog'ib, ustidan menga olib kelardi. Bolajonim, men ro'zamanku, yana sut olib keldingmi? Oyijon, bu tuyamning suti juda yaxshi, rosa yog'li sut. Mayli, boshqalarga berarsiz.
Huzayl yozi bilan o'tin yig'ar, keyin uni yorib, bir g'aram qilib taxlar edi. Qishda uyimizni o'sha o'tinlarni yoqib istar edi. Hali quvvatim bor, o'zim qilaman desam ham yo'q deb hamma ishni o'zi qilar. Onamga xizmat deb savob umid qilar edi. Menga nihoyatda mehribon edi. Birorta iltimosimni yerda qoldirmasdi. O'sha o'g'lim Huzayl to'satdan vafot etib qoldi. Dunyo ko'zimga tor bo'ldi. Qattiq qayg'uda qoldim. Shunday kunlarning birida Alloh taoloning bir oyatini o'qib qoldim. Sizning huzuringizdagi hamma narsa tugaydi. Allohning huzuridagi narsa esa boqiydir. Biz sobir zotlarni qilib yurgan amallarining eng go'zaligi beriladigan ajr bilan mukofotlaymiz. Shundan keyin ko'nglim taskin topdi. Alloh o'zi berdi, o'zi oldi deb qazoi qadarga rozi bo'ldim. Qalbimdan mag'zullik ketdi. Sabr haqidagi savolingizga javob bera oldimmi? Bundan ortiq javob bo'lmaydi, bekam. Eng go'zal javob bo'ldi. Mana shu Hafsa bintu Sirinning hovlisimi? Ha, nima edi? Nega so'rayapsiz? Shu mahalda ham dars berilyaptimi? Yo, tovba. Demak, siz Hafsani yaxshi bilmas ekansiz. Bu ayol kechalarni namoz, duo va zikr bilan bedor o'tkazadilar. Qanday solih ayol ekan-a? Ba'zi erkaklar ham bunday qila olmaydi-ku hozir. Bu ilm bilan munavvar uy. Bular o'zi 6 topa singil, hammasi Qur'onni yodlagan. Qiroatdan, hadisdan dars berishadi. Mashalloh, ajoyib oila ekan. Bunaqasi juda kam uchraydi. G'uslning sunnatlaridan biri o'ng tomondan boshlash. Buning ma'nosi g'usl qilayotganda har bir a'zoning avval o'ngini, keyin chapini yuvishdir. Mayitni yuvishda ham xuddi shunday. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qizlari vafot etganlarida yuvuvchi ayolga o'ng tarafdan boshlab yuvinglar deb buyurganlar. Rasululloh rost aytmishlar. Sallallohu alayhi va sallam. Sallallohu alayhi va sallam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Uzr ustoz, ming bor uzr. Biroz ushlanib qoldim. Ustoz, ertaga hayitning birinchi kuni-ku. Shunga uyda ba'zi ishlar bilan bo'lib, ayyomingiz muborak bo'lsin. Alloh barchamizga muborak qilsin. Sizga ham muborak bo'lsin. Allohim bizga bu hayitni muborak qilgin. Bizni o'z to'atingda bardavom qilgin. Amin. Inshaalloh ertaga hayit namozida ko'rishamiz. Ertaga hayit namozida qanday qilib? Yo'q, qiziq bo'ldi-ku. Qanaqasiga ustoz? Ayollar ham hayit namoziga chiqsa bo'ladimi? Albatta. Ummu Atiya Ansoriya roziyallohu anha menga shunday deganlar. Sizlarga aytmaganmidim bu haqda? Yo'q, aytmadingiz. Bir kuni bir nechta ayol bilan hayit kuni namozgohga chiqqanmiz. O'shanda Ummu Atiya roziyallohu anha ham Basraga kelgan edilar. Bu nima deganing, Hafsa? Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning o'zlari shunday deganlar-ku. Bir kuni uzot alayhi sallamdan bir ayol hayit namoziga chiqmoqchi, lekin yopinishga yopinchig'i yo'q ekan. U nima qilsin deb so'rashdi. Nabiy alayhi salom biror dugonasidan yopinchiq so'rab tursin dedilar. Buni yaxshi ish dedilar. Islom ayol kishini kamsitmaydi. Hatto urushda yaradorlarga qarash uchun hamshira ayollar kerak bo'ladi-ku. Agar hech qanday fitna bo'lmasa, shariatning boshqa qoidasi buzilmasa, ayollar ham hayit namoziga chiqishlari mumkin. Ummu Atiya roziyallohu anhoni Alloh rahmatiga olsin. Biz bilmagan ko'p narsalarni o'rgatardilar. Xo'p, yaxshi. Unda ertaga inshaalloh hayit namozida ko'rishamiz. Inshaalloh.
Ayyomingiz muborak bo'lsin. Ertaga ko'rishguncha ustoz. Hafsa bintu Sirin haqlarida bizga juda oz ma'lumot yetib kelgan. Lekin bu ayolning fazilatlari amallarida, ilmga muhabbatlarida, doimiy ibodatlarida aks etar edi. Hafsa xonim o'zining uyini masjidga aylantirgan edilar. Ertayu kech namoz o'qir edilar. Odamlarga dars berardilar. Keyin kechani tahajjud namozida qoyim qilar, Allohni zikr qilar edilar. Shu zaylda tong otguncha davom etar edilar. Allohim, menga manfaatli ilm bergin. O'rgangan ilmimga amal qilishimni nasib qilgin. Amal qilganlarimga ajr, savob ato etgin. Hafsa bintu Sirin doimo o'limni yodda tutar. Bu o'tkinchi dunyo sanoqli kunlardan iborat ekanini juda yaxshi anglab yetgan edilar. Hatto ba'zilar aytishadiki, bu ayolning haj qilganlarida yoki Ramazonning so'nggi 10 kunligida kiyadigan kiyimlari bor ekan. O'sha kiyimlari o'sha kishiga kafan bo'lgan ekan. Hafsa bintu Sirin 70 yil umr ko'rdilar. Butun umrlari Allohga to'at ibodat bilan, ilm izlash bilan o'tdi. Tobeyin ayollarning ulug'i Hafsa bintu Sirin hijratning 92 yilida vafot etdilar. Buyuk tobeyin Iyos ibn Muaviya bu ayol haqida Hafsa bintu Sirindan afzal ayolni ko'rmaganmiz degan edilar. Alloh u zotni o'z rahmatiga olsin. Film islom.uz sayti buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Loyiha rahbari Ismoil Muhammad Sodiq. Ijodiy guruh rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Tarjimon Ahror Yahyoyev. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov. Badiiy muharrir Ozod Munavvar. Filmda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolari tarjimasi kitoblaridan foydalanildi. Dublyajda aktyorlardan Mahmud Ismoilov, Iroda Ahmedova, Ahror Alijonov, Bobur Do'stmatov, Oybek Tohirov, Nuriddin Do'stbekov, Jasur Sharofiddinov, Ixtiyor Otajonov, Jamoliddin Abdujabborov, Mahliyo Xalilova, Zulfiya Begmatova hamda Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyorlari Bobur Omonov, Oltinbek Ubaydov. Rejissyor assistenti Muhammad Sodiq Akromov. Video muhandis Bekjon Mahmudov. 22-qism tugadi.